Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugungi mavzuyimiz jig'ildoningiz endi qaynamaydi. Murojaatlaringizni inobatga olgan holda azaldan xalq tabobati vakillari jig'ildon qaynashiga qarshi qo'llab kelgan usullardan bir nechtasini e'lon qilmoqchimiz. Ammo ulardan birini qo'llashdan oldin albatta shifokor bilan maslahatlashing. Har kuni ertalab va kechqurun uyqu oldidan 0,2 gram momiyoni bir osh qoshiq choy yoki qaynagan suvda eritib iching. Muolaja muddati 24-26 kunni tashkil etadi. Shuningdek, momiyoni sut yoki asal bilan ham qabul qilishingiz mumkin. Davo tadbirining ta'siri 10-15 kunlardan so'ng sezila boshlaydi. Grechka yormasini to'q jigarrang tusga kirgunga qadar qovurib, tuying va elakdan o'tkazing. Hosil bo'lgan dorivor kukunni kuniga 3-4 mahal pichoq uchida qabul qiling. 2-3 hafta davomida kuniga 4 mahal ovqatdan 15-20 daqiqa oldin chorak stakan miqdorida sarxil kartoshka suvini ichib yuring. Bu vaqt muammo bezovta qilmay qo'ysa-da, tag'in davo tadbirini 2 hafta amalga oshiring. Faqat bunda kartoshka suvini kuniga 2 mahal qabul qilishingiz kerak. Mazkur tadbir nafaqat jig'ildon qaynashini bartaraf etadi. Shu bilan birga surunkali gastritni ham samarali himoyalaydi. Agar to'satdan paydo bo'lgan jig'ildon qaynashini darhol bartaraf etishni xohlasangiz, bir stakan qaynagan suvga bir chimdim iste'mol sodasi solib aralashtiring. Dorivor suyuqlik soviganidan so'ng uni 1 daqiqa davomida mayda qultumlar bilan iching. Quloqqa madad beruvchi davolar. Otitni davolashda rayhon suvidan foydalanish orqali kutilgan natijaga erishish mumkin. Buning uchun kuniga bir necha mahal har bir quloqqa 7-10 tomchidan xushbo'y suyuqlikni tomizing. Yarim stakan issiq suvga bir choy qoshiqdan yalpiz suvi hamda asal solib aralashtiring. Tayyor bo'lgan dorivorni zararlangan a'zoga tomizing.